Assalomu alaykum. Bugun sizlarga Makka kukuni haqida ma'lumot beraman. Makka asosan Peru markazida o'sadi. Bu faqat Latin Amerikasining baland tekisliklarida o'sadigan ekzotik ildiz sabzavotdir. Uning o'ziga xos xususiyatlari insonlarga allaqachon ma'lum bo'lgan. Ular ushbu o'simliklardan jinsiy funksiyalarni yaxshilash, tana chidamliligini oshirish uchun faol foydalanishgan. O'simlikning ildizi qayta ishlanadi, kukun holiga keltiriladi. Bu usul uyda saqlashni osonlashtiradi. Qo'llanilishi: erektsiya buzilgan va zaiflashgan taqdirda, muddatidan oldin bo'shanish, orgazm yo'qligini pasayishi, qayta aloqa bo'lmaganda, jismoniy va asabiy charchoq, jinsiy aloqani pasayishida, sperma sifat miqdori ko'rsatkichining foizi pasayganda, chidamlilik va energiyani oshiradi, aqliy energiya va konsentratsiyasini oshirishga yordam beradi, charchoqni kamaytiradi, immunitetni oshiradi. Makka nafaqat erkaklar, balki ayollar uchun ham mos keladi. Ya'ni menopauza, libidoni pasayishi, psixoemotsional stress, onkologik kasalliklarni oldini olishda, hayotiy kuchni yo'qotishda juda yaxshi foyda beradi. Makka erkaklarda erektil funksiyasini tiklaydi va libidoni oshiradi. Jinsiy a'zolardagi qon oqimini yaxshilaydi. Bu erektsiyani darajasi va jinsiy aloqada organlarni sezgirligini bevosita ta'sir qiladi. Tanadagi testosteron ishlab chiqarilishini faollashtiradi. Testosteron erkaklar jismiy gormoni ekanligi keng tarqalgan. Aslida bu noto'g'ri. U ayollarni o'ziga jalb qilish, qo'zg'alish uchun javobgardir. Faqat u erkaklarniga qaraganda ozroq miqdorda ishlab chiqariladi. Bundan tashqari, makka butun tanaga ajoyib tonik ta'sir ko'rsatadi. Chidamlikni oshiradi, kayfiyatni yaxshilaydi. Kuchli jismoniy mashqlar paytida energiya zaxirasini to'ldirishga yordam beradi. Makkani muntazam ravishda iste'mol qilish sperma sifatini yaxshilaydi. Shuning uchun erkaklardagi bepushtlik terapiyasida qo'llash mumkin. Ildizli sabzavot tanani tiklash va jinsiy funksiyani ta'minlash uchun zarur bo'lgan aminokislotalar bilan boyitilgan. Tirozanin, arginin, gestatidin, fenolanin. Ushbu tarkibiy qismlar shuningdek impulsni asab uchlari bilan uzatishga javobgardir. Tarkibi minerallarga: temir, mis, rux, kalsiy, fosfor, vitaminlardan: C, E, B12, B1, B2 va yog' kislotalaridan: linolik, aloik, faltemitga boy. Tarkibi chindan ham noyobdir. Boshqa o'simliklar bunday foydali moddalar to'plami bilan maqtana olmaydi. 100% tabiiy va organik. O'zingiz yoqtirgan sut, yogurt yoki sharbat bilan bitta qoshiq solib aralashtirib ichishingiz mumkin. Donli taomlar, shirinliklar va salatlarga ham qo'shsa bo'ladi. Kuniga 2-3 qoshiq iste'mol qiling. Ishlatilgandan so'ng qadoqni mahkam yoping va quruq joyda saqlang. Ushbu mahsulot tarkibida soya, bug'doy va gluten bo'lishi mumkin. Ushbu mahsulotimizni Banafus saytidan yoki 95 kodli 177-00-05 telefon raqamlari orqali topishingiz mumkin. Keyingi videoroliklarimiz orqali boshqa tabiiy mahsulotlarimiz haqida tanishtirib boramiz. Podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.